samarqand shahridan ozodlikka murojaat qilgan tinglovchilardan biri pasport olishdagi qiyinchiliklar to'g'risida yozdi salom ozodlik shu biopasport haqida ko'p maqola yozdingiz lekin ahvol haliyam o'sha o'sha samarqand shahrining yoshlar markazi oldidagi pasport stoli oldida har kuni kamida uch yuz odam navbatda turadi ura ur to'polon mana ertalab sakkizda borganimdan kechqurun soat to'rtlarda navbatim nəvbətdə ye yed, keldi nahotki shuni tezlashtirishni imkoni bo'lmasa deb yozdi tinglovchi ozodlik olgan ma'lumotlarga ko'ra respublikaning aksariyat viloyatlarida biometrik pasport olish bilan bog'liq ahvol shunday bo'lib qolmoqda ozodlikning odnoklassniк sahifasidagi mushtarriylar ham biometrik pasport olishdagi muammolar to'g'risida turli xil fikr bildirishdi kecha borib topshirib keldim dokumentlarni biopasportga ur to'polon navbat yo'q kim zo'r bo'lsa kirib topshirib chiqyapti qo'llarim eshikka qisilib ko'karib qolgan dokumentlarimni qabul qilishdi ikki oyda tayyor bo'ladi deb javob berishdi deb yozadi mushtariylardan biri mushtariylardan boshqa biri esa bizda bekobodda ham pasport olish muammo bo'lyapti sababi shu sohadagi ishlovchilar pora ham olyapti tanish bilish qilyapti boshlig'i yosh bola orqasida ishbilarmon akalari bor xorazmlik mushtari esa bunday deb yozadi bizda xorazmda juda qiyin tez olish uchun bir yuz ellik ming so'rashdi mandan o'n besh kun ichida qilib berishdi deb yozadi ozodlikning odnoklassnikdagi mushtariylari biometrik pasport olish bilan bog'liq muammolar joriy yilning birinchi fevralidan boshlangan buning sababini o'zbekiston viloyatlaridan biridagi xorijga kirish chiqish va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasining ismi sir qolishini so'ragan mulozimi ochiqladi haqiqatan ham bugun pasport olishga navbat juda cho'zilib ketdi buning asosiy sababchisi o'zbekiston vazirlar mahkamasi qoshidagi davlat personallashtirish markazi bo'ladi chunki pasport yozadigan apparatlarimiz personallashtirish markazi bilan bog'langan hozir har kuni yetmishta pasport chiqarganimizdan keyin apparatlarni markazdan o'chirib qo'yishadi ya'ni kuniga yetmishdan ortiq pasport chiqarilmaslik limiti qo'yilgan yani. deydi mulozim suhbatdoshga ko'ra joriy yilning fevraligacha ular har kuni bir yuz elliktadan pasport tayyorlashga ulgurishgan edi respublikaning viloyat shahar va tumanlariga ikki yuztadan ortiq shunday apparat qo'yilgan birinchi fevraldan pasport berish yetmishtagacha qilib cheklandi endi esa limitdan tashqariga chiqolmayapmiz shuning uchun navbat ko'payib ketyapti fuqarolar to'g'ri tushunishi uchun ayb bizda emas dedi o'zbekiston viloyatlaridan biridagi xorijga chiqish kirish va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasining ismi sir qolishini so'ragan mulozim o'zbekiston vazirlar mahkamasi qoshidagi davlat personallashtirish markazining telefoni kun bo'yi javob bermagani uchun bu masalaga izoh olishning imkoni bo'lmadi ikki ming o'n to'rtinchi yilning birinchi iyulidan o'zbekiston respublikasi fuqarolari chet elga faqat biometrik son, pasport bilan chiqish mumkinligi haqidagi vazirlar mahkamasining qaroridan so'ng pasport bo'limlari oldida turna qator navbatlar paydo bo'lgan ayni paytda o'zbekiston prezidenti farmonida eski rusumdagi pasportlar ikki ming o'n beshinchi yilning o'ttiz birinchi dekabrigacha amal qilishi belgilab qo'yilgan